Thank you. Zo'robda birinchi. Videosi eshik kuynadinglar. Man aytdim, biz ham O'zimiz qari, eshigimiz ham qari. Tovari eshikda. Olinglar. Ha, bu eshiklar 40 yil bo'ldi, akam. 70 yil. Jahongir, ke. Ke, barcha videoga tushasan, ke. Malika, bo'lib kelinglar. Kelinglar, videoga tushasizlar, ke. Kelinglar. Alloh taolo dasturxonimizga, rizqimizga, dehqonchiligimizga, chorvamizga, paxtamizga, mevalarga xayr baraka bersin. Mana bu to'y bo'ladigan yoshlarni baxti bo'lsin, o'zlaridan o'zlari ko'payib, ota onalariga, qaynabiylariga, qaynaboriga xizmat qiladigan hamda mahallamizda ko'zga ko'ringan bir yaxshi oila bo'lishini Allohdan tilab qolaman. Ayni bu jim o'tirasizlar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، عما يتساءلون. Mana shu to'y bo'ladigan yoshlarimiz, jiyanlarimiz baxtli bo'lsin. O'zlaridan o'zlari ko'payib, ota-onalariga, qayna-qaynalariga xizmat qiladigan mana shu istalgan farzand ko'rsin, nima niyati bo'lsa, Alloh hammalarning niyati etsin. Thank you. Baribir Sulton o'ldi. Onlarni yaxshi oldi, yaxshi kelsinlar, to'ylab boray bo'lsin. Muborak bo'lsin. Sizniki bizni beramiz. Sizniki, taomlar sizniki, mol dunyo hammasi sizniki. O'tiring. O'tar olib kelib turib turasan odam. Hep ikisi olamayapti nima deydi bular? Esimizdan ham chiqib qoldi, mana Xudo Charchamagina yuribsiz mana. So'z bilan Qamariddin, Salomatligini charchamasdan. Muborak desa kelinglar, rahmat. Xush kelibsizlar. Men boshqa narsaga kiyzik, o'shing hamon bo'lsin deng. O'shing to'shdan bo'lsin, baxtli bo'lsin. Bismillahir rahmanir Iloyim. Iloyim, bolangizni to'y bo'lsin. Iloyim, Baxting butun bo'lsin. iloyim, aytgangina aziz kelsin. Endi men nima qilaman? Aynan sizlar. Mayli. Endi ikkita bo'lib kelib, ikkita bo'lib keladi nasib bo'lsa. Man borki. Ha, jonim, ha. Bismillahir rahmanir rahim. Onajonim mani. Salamachka olayver. Biror narsa bormi buni uzishga? Uzishga. Yo'q, ilaha illalloh vahdahu la sharika lah. Lahul mulku lahul hamdu va huva ala kulli shay'in qodir. O'ngina keyin. Bismillahir rahmanir rahim. Har bir ishi o'ngidan bo'lsin, qadamlari gulzor bo'lsin, o'g'li qizi bisyor bo'lsin. Iloyim, kuyov bilan qo'shapir bo'lsin, ayol bilan bo'lsin. Shu ayollari yelib yugurib 11 o'g'il, 7 qizni katta qilsin. Xudo yor bo'lsin. Aynalay balamni. Yeldinkani ildingmi? Iling, yeldinkani darrov ilinglar. Darrov ilinglar. Unisi. Aynalay bolamni Xudoga. Yani yig'lab chiqdi. Chiroyli bo'ladi, kelin. Voy, qaraganda. Apasi bitta. Voy. Bibisi bitta apasini o'psin, bacham. Borib shuni yuzidan to'rt oladi apasini. Ikkalasi qanday muncha qilaysizmi? Ana shu soch kirsin. Soch kirsin, bo'lsin. Tezlab. Tezlab kechga qolamiz. Ikkalari. Iloyim. Ikkalari siz ham apami? Siz ham qiling. Menga qarab qoldi o'gana. O'zi bo'g'lar. Yuzlari qizil bo'lib bilan. Tezlating, tezlating. Bismillahirrahmanirrahim. Sharmi hayosi bilan bo'lsin. Ibosi bilan bo'lsin. Hurmati izzati bilan bo'lsin. Ya, ana, ular apamla ochamiz, ochamiz. Shunday uzun nasib tashlagan. Parvardigor iloyim. Ana shunday. Mana o'rlang. Yo, tashlama arkasiga bir giri. Wa la ilaha illalloh vallohu akbar va la havla va la quvvata illa billahil aliyyil azim. Parvardigor olam iloyim. Baxtli bo'lsin, taxtli bo'lsin, o'zginasidan ko'paysin. Ser davlat, ser farzand. Hozirda paranjini tashlamay turing. Hozir asomijon hozir 5 minut sabr qiling, olamiz. Yana qilib olaylik. Qani keling bolam. Yaqinroq keling menga. Qiblaga qarab o'tirsin. Bismillahirrahmanirrahim. O'rgilay bolamdan. Iloyim, baxtingiz muborak bo'lsin. Tillovlaray taxtingiz muborak bo'lsin. Ilohim, o'zginangizdan ko'payibgina yuring jonim bolam. Ana ayting. Boshingizda nima bor? Toji davlat deng. Aynalay, yuzingizda nima bor? Nuri Muhammad deng. Nuri Muhammad. Tilingizda nima bor? Kalimai shahodat deng. Aynalay, qo'lingizda nima bor? Xayri ihson deng. Xayri ihson. Belingizda nima bor? Kamari xizmat deng. Kamari. Oyog'ingizda nima bor? Poyi tahorat deng. Poyi tahorat. Baxtingizdan o'rgilay. Ana shunday mukammal bo'ling bolam. Avvalam Xudoga salom. Parvardigor qo'llasin. Qo'shganingiz bilan qo'shapir bo'ling, ayolbon bo'ling. Alloh yoriz bo'lsin. Hammalaringizga bir salom. Oy parchaday kelin bo'lsin. Oy barchinday kelin bo'ling. Aynalay bolam nahla yig'lamaymiz. Oyijon, Baxtli bo'lsin. Eshiting, to'yda shunaqa narsa bo'ladiki, xudolar xafa bo'ladiki, qiziga muncha yig'ladi bu, norozi bo'lib berdim deb. Oyijon, oyijon. Bunaqa emas deymi? Ey be, bunaqa sizlar bitta rozi qo'ymayman ko'rsatgan. Unaqa qilmanglar. Qachon menga otasizlar? Tushib ketar ekan, oyijon axir. Turing, eshiting, bir joylarga boramiz, ana so'rang, kayvonalar nima buncha yig'ladi u deydi, norozi bo'lib yurgan qizim deydi. Buxor bo'linglar, da. Gap ko'paytirmanglar. Gap ko'payib ketadi. Xudolardan juda norozi. Ko'zlaring bo'yaladi, kulim yig'lab. Endi Karantinni bilmadim, o'lib o'tishimmi? Karantin o'lib o'tdi. Eshikni toshib ekansizlar. Assalom, qalaysizlar? O'rlab keldik yor yor, o'yin ko'rkunday o'yday kelin, boshlab keldik yor yor. Hay hay ulan jon ulan, kuydirib kun yor yor. Do'stlar kelib dushman ketar, kundirib kun yor yor. Qoshingni qarosiga yor yor yaroni, o'lay arosiga yor yor yaroni, qoshingni qarosiga yor yor yaroni, qo'l bilay arosiga yor yor yaroni, nega rahming kelmaydi yor yor yaroni, birovning bolasiga yor yor yaroni, keladi o'ridan yor yor yaroni, o'ridan ham naridan yor yor yaroni, o'zim sizga to'y beray yor yor yaroni, yuragimni to'ridan yor yor yaroni, dardingni olay o'zim yor yor yaroni, to'rvaga solay o'zim yor yor yaroni, to'rva yirtilib ketsin yor yor yaroni, dardingni kelib ketsin yor yor yaroni, asma ekilmasmidi yor yor yaroni, tagi chopilmasmidi yor yor yaroni, mani uzoqqa berdiz yor yor yaroni, tengim topilmasmidi yor yor yaroni. O'zlaringiz bilasiz, qattiqroq bo'linglar, qattiqroq. Taxta tovariga bir salom, kelin salom, keling bolam. Aynilar, ishdan kelganlar. Salomatmisiz? Dilshodjon, sog'misiz? Shirkatmisiz? Ha. Yor yori baxting bo'lsin, payg'ambarini qizi degan taxting bo'lsin, yor yori taxting bo'lsin, payg'ambarning qizini yo alib olganim, yor yori alib olganim, yor yor aytib qiz uzatmoq shundan qolganim, yor yori shundan qolganim, qaytay o'lana jonima o'lana Layla misoli, yor yori Layla misoli, kelin bilan kuyovga qarang qandu asali, yor yori qandu asali. O'rgilay qo'llarni. Shu bolalarni sarishta qilaylik, iltimos sizlardan. Auzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Avval aytayman Hazrati Parvardigorimga salom. Jumla olamni yaratgan mehribonimga salom. Payg'ambarlarning ruhiga man salom aytay bu kun. Ul Muhammad Mustafodek tojidorimga salom. Qul huvallohu ahad. Alhamdulillahga salom. Hazrati Odam atoning ruhiga aytay salom. Modari jumla zamon momo havomizga salom. Man salom aytay bugun qo'sha qilsin Xudoyo qo'sha yoriga salom. Ya Xudoyo bu dunyoda hech bir inson kam bo'lmasin ilohi amin. Man qoldim deb gilay o'pka qilmasin. Mana ham o'g'liginam tayyor. Mana ham o'g'limni bo'yni chimaldida ko'ray. Navaraginam tayyor. Iloyim ana shu yigitlarga ham, Shu nabiralarga ham soliha baliga Sojida Obida kelinlar nasib aylasin. Bizga ham bor deganlarni qizini oyday baxtini bersin. Tilloladay ilm taxtini bersin. Eshikdan shunday egasi kelib, alhamdulillah tuttirib, balasiga ilm tutilib kelgan yoshlar nasib etsin. Jonim bilan Dilshodjon, shu jamiyatda yaratgan oilangizga shu turishingizdek podsho bo'ling bolam. Kelin sizga ilm vazir bo'lsin. Sizni bolangizga buyuk bo'lsin bolam. Iloyim mahrumiz otajon bo'lsin, onajon bo'lsin. Ko'rganingiz to'y bo'lsin. Duo qilamiz bir yil o'tmay alla bolam deb hammamizga tilla beshik to'ylarga aylanib yetkazsin. Bo'lsin to'ylar, yana shu to'ylar, yor yor yoroni. Bo'lsin to'ylar, yor yor yoroni. Yana shu to'ylar, yor yor yoroni. Vaqtni kelin kuyovni, yor yor yoroni. Qachon shoshmangiz, yor yor yoroni. Haddingizdan oshmangiz, yor yor yoroni. Oy qizlarjon shoshmangiz, yor yor yoroni. Haddingizdan oshmangiz, yor yor yoroni. Mard bo'lmasa shu yigit, yor yor yoroni. Bo'larmidi pochchangiz, yor yor yoroni. Mard bo'lmasa shu yigit, yor yor yoroni. Bo'larmidi pochchangiz, yor yor yoroni. Chaqiringlar, dadasini chaqiring. Dog'onani chaqiring. Mayli, mayli, rahmat. Joni, sizga ham bir salom kelsin. O'tiring bolam, o'tiring. Xush kelibsiz. O'tiring. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Kuyovjon, men sizlarga baxt tilayman. Uzoq umr, sog' salomatlik, ikkavingiz birga yaxshi bo'lib yashab, nasib bo'lsa, jiyanlarni katta qilib, otangiz, onangiz bilan qatori mana nimamiz birga sizlarga xizmat qilsin. Borgan joylariga tosh bo'lib, baxtli bo'lib yurishini men chin ko'ngildan istayman. Sizlarga ota onangizga bitta qiz paydo bo'ldi, bizaga kuyovjon. Shuning uchun o'g'il kuyov emas, dodlamang. Nimangizni olib qo'y. Kuyov emas, o'g'il deyapman. O'tiringlar, sog' bo'ling. Shu hovli, mulk hammasi sizlarniki. Sog' bo'linglar, qo'sha qaranglar. Bolalijon. Kelgusi yilga birga hamma oila yig'ilishib beshik olib boraylik. Sog' bo'linglar. Mehmon kelsa xushliga, mehmon bo'lsa xushliga. Qabul aylang To'g'ajon, yana bir salom sizga kelsin. Shetar, uzoq bo'lmang shetar. Ana shetar. Baxtli bo'linglar, kelinlar. Ana Sog' salomat bo'linglar. Assalomu Har yaxshi kunlarga uchrashaylik. Salomat bo'ling, kelinglar. Kelinglar, To'g'ajon. Ana katta tog'a, ikkinchi tog'a ana. To'g'ajonlar, o'tiring, o'tiring. Baxtli bo'linglar, baxtli bo'linglar. Serfarzand, serdavolat bo'linglar. O'tiring kuyovlar. Mo'ylovlari shopday. Bu nabiralar ana shu jiyan kelinlar ko'payaversin. Qabul aylang To'g'ajon, sizga ham bir salom. Kuyovjon, xush kelibsan, oyog'ingiz qutlug' bo'lsin. Jiyanim bilan baxtli bo'linglar. Qaynota qaynonalaringizni hurmat qilinglar. Qizim, senga ham bu gapda. Ehtiyot qilinglar bir-birlaringizni. Rahmat, rahmat. Jonday qizimizni, jigarimizni beraman. Salomat kira bo'ling. Xush bo'lsin. O'zdan ko'paysin. Yurishlari chaqmoqday. Har bir so'zi to'qmoqday. Bemalol jonim bilan Ziyodjon, qabul aylang. Sizga ham bir salom, kuyov salom. O'tiring, xush kelibsiz. Xush kelibsizlar. Shunday qizimizni, jiyanimizni, singlimni berdim, baxtli bo'linglar. Yana yillarga ham nasib bo'lsa, besh to'ylarga birgalashib bo'lsin, ammo nasib. Lekin men yo'q. Doniyor tog'asini o'rniga o'tiring dedilar. O'zini o'rniga aytdilar. Arvohlar shod bo'lsin. Avliyo yorlar pullar madadkor bo'lsin. Iloyim, iloyim. Karmonlik katta ochgan, ayamay pulni sochgan. Yetmaganga yeymagan. Qabul aylang. Qabul aylang tog'ajoni, sizga bir salom. Bitta kalit tabriklaymiz kelin bilan. Kuyovjon, baxtli bo'linglar. Bittagina kalit beraylik hech bo'lmasa, kuyovga qo'l bermaydi. Men aytmoqchi edim. Ha, bergingiz. Qo'shqorday o'g'il tug'sang, qizim ayog'ingda kuyovga yotay qo'shqor suyamiz. Ana, salomat bo'linglar. Bosh bilasiz siz. Salomatgina bo'ling. Salomat bo'ling Xudoya. Belida belbog'i bor, yuragida o'ti bor, yana bitta qo'chqor bor. Qabul aylang. Berdim salom, kuyav salom. Rahmat. Mani yonimga o'tib ekanmi? Ha, o'tib qo'y yuragingizga. Bizga berdim. Yangi uylar bitta ana she'r. Bitta qo'shqor beraman desangiz, buni ham chiroyli tabriklayman. Biza kalim kutyapmiz. Xush kelibsizlar. Yo'q, siz xush kelibsiz. Xush ketaverding. Bo'lmasa siz xush kelibsiz. Siz xush keting. Shunaqa ham chiroylisizlar. Birinchidan yoshlik, umuman chiroyli. Xuddi shunaqa chiroyli bo'lsin. Keyin bitta iltimos bor, Mamatjon. Qabul qilaman desan aytaman. Ayting. Baxtli bo'linglar. Shu hovlini kenja tog'asi. Xolajonimning yuraklariga ana shuni qo'ysak, ko'zlariga nuri. Qabul elang kenja tog'a. Sizga ham bir salom, kuyav salom. Muborak. Xush kelibsizlar. Domadjonim. Birdan beringlar. Sen mana adilni o'da. Domadjon bitta gap bor. O'zi bor yo'g'igina bitta detonim bor. Ikkita qilmoqchi edim, yordam kerak o'ziz kelasiz endi. Assalomu alaykum. Topgan tutganimiz hammasi sizniki. Demak, do'koni kaliti ham sizniki. Salomat. Yonmaygani to'xtagin. Domadjon, eng ishongan yuragimizdan toza joyidan qonimiz. Ha, o'rgilay, sog' bo'ling. Sarishta qilib boshingizga ko'tarsangiz, bu sizni 10 marta boshiga ko'taradi. Iloyim shunday bo'lsin. Xush. Bir narsa aytib qo'ymoqchiman. Sizni otangiz bilan biz qadrdon insonlarsiz. Otangizni hurmati, boshqa hurmatlarni hammasini bir joyga qo'yib, qarindoshchilik ming yilchilik bo'lsin. Birov nima olib kelayotgan bo'lsa, poyabzaldan 41. Onasining qavatiga kirib, shu bolamni asrab, avaylab, Yaznajon bugun sizga topshirgan, kuyovjon bugun sizga topshirgan ana shu bola. Qabul aylang, qabul aylang kuyovjon, kuyov salomlar. Ikki akalar kelinglar. Aynalay bachalarni, o'tiring deydi. Ayting. Xush kelibsiz de. Eshiting. Nasib. Nasib. Aynalay. Kim yeydi uni? O'tiring Yazdonjon, o'tiring. Xush kelibsiz. Kelibsiz. Iloyim baxtli bo'linglar. Bog' aylanib kelibsiz, bog'i bo'ston sizniki. Tog' aylanib kelibsiz, tog'dagi lola sizniki. Ya karmana gradus qo'yib biza tomonga qarab kelibsizlar. Ana shu asragan, avaylagan, ana shu apamiz, qizimiz, sizniki kuyovjon, xush kelibsiz bolam, qadamingizga hasanot. Onajoning, onajoning tog'alaring pandini eshit. Jonim qizim, qilma qudalarni norozi hech qachon. Endi senga qaynotang atayu, qaynonang onajon, xizmatini qilgil bolam alarni. Rozi qilgin har qachon. Sendan rozi bo'lsa qudalar, ana xolajonim, tog'amlar hammalari rozi ikki jahon. Iloyim, o'tiring bolam, xush kelibsiz. O'tiringlar, o'tiringlar, o'tiringlar. Bog'dagi bulbulni berdim, tog'dagi yulduzini berdim. Bitta bittagina yalab yurgan bu qaynona verachamni berdim sizga jonim bolam. Iloyo qush shaharing o'zingizdan ko'paying. Iloyim amin. Iloyim amin. Hamma duolarim ijobat qilsin. O'zlaridan ko'payinglar, aynalar. O'tiringlar. Zamboqini tog'asi, kuylardan qochgan tog'asi. Qabul aylang. Alik tog'alarning o'rniga, ayajonimiz. Ha, o'tiringlar. Xush kelibsiz. Dilshodjon shunday qizimni topshirdim qizim. Mana bu jiyaningiz nomidan, tog'angiz nomidan salomni olasiz bashagidan. Mana shu bashagidan nasib bo'lsa sizlarga o'g'il bersin. Ali qayerda? Ha. Atlas kuylay kiyganlar, yugurib xizmat qilganlar, qabul aylang onajonlar, sizga salom yor yor, bog'imizni anjara, darvozani zanjara, qabul aylang ammalari, sizlarga salom yor yor. Keling bolam. O'zi yemay yedirgan, o'zi kiymay kiydirgan, yillar yilga qaragan, kuyov kim ekan deb so'ragan. Qabul aylang onajon, oyijoni sizga bir salom. Xush kelibsiz degan. Nima dedi? Xursandligidan yig'layapti-da. Kuyovlik bo'lgan. Eng ulug' baxtlar sizlarniki desam, umrlar oxirigacha faqat yuzlaridan kulgi arimasin jonim. Sizga yuragimni, o'ng qo'limni hamma narsamni beraman. Sizga ishonaman jonim. Yuz qarachig'izday asrasangiz buyurdi bacham. O'rgilay rahmat. Yuzlaringizdan ko'paying. Salomat bo'linglar, Xudoyim. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Bergilay. Tezlating, o'yna, qani o'yna, o'yna qani. Qani kechajon. Kelishim bo'lib adashmadingmi? Ha? Kelishimi? Ha, bergilay, muborak bo'lsin. Onajonim, Minola qizim, kuyoshmi? Ha, bergilay, yopishib qo'yinglar, Xudo bir-birlaringizga. Qo'sha bir-biringlar Xudoyim. Yana bir marta qaradi. Yana bir qaradi. Qani bismillahirrohmanirrohim, ha. Aynalay, yuziga holi bor ekan, yaxshilab qarang bolam. Chimlaqdagi qaramaman deb o'tirmagin, ha? O'rgilay bolalarimdan Xudoyim. O'g'liz bo'lsin, qiziz bo'lsin, Hasan Husan bo'lsin, Fatma Zuhra bo'lsin, otasiday, onasiday bo'lsin. Yana bir marta qaradi. Qani, boshingiz tegin. Ana shu oynaday hayotlaringiz begard bo'lsin, benuqson. Yaxshilar yo'l bo'lsin, yomonlar arasin. Oynaga qarang, bo'lmasa bachangiz o'xshamay qoladi. Ha, o'rgilay bolamlar. Qo'yishab turmanglar, Xudo o'zlaridan ko'payin. Man yorimni avorasi. Ya eshikdan Dilshodjon kelganda shu qizim, shu kuyovni parvonasi. Qo'yishab turib. Olib chiqing xola, tezroq. Bismillahirrohmanirrohim. Ya shamshamdan aylansin, ya iroda jonim shu kuyovimdan Dilshodjondan begim deb, sultonim deb aytsa arzugulik ayting, hay bolam shunday deb. Ya to'ramdekkina aylansin, shamshamdan aylansin. Kuyovjon esa jonim deb, ana shu qizim irodam deb kelindan aylansin. Qo'yishab turib bo'ling, ayol bo'ling. Dasturxonga kelinglar. Nonday aziz bo'lsin, qandaykina shirin bo'lsin, qo'shapir bo'lsin, ayolbam bo'lsin, qanda asal bo'lsin hozir. Ana shu jo'ralar, bundan keyin Chimliqqa ketmanglar, apajon hozir 5 minut. Sir bir ketay bo'ling. Sharbat qani, sharbati. Ana buni asal dedi. Ko'p yesang bo'lasan kasal dedi. Iroda qo'lingni tishlab olsa qilib qo'yadi, o'ysal dedi. Qani, ha, shular. Ha jonim bola. Qani bizga barmoqchangiz bilan, barmoqchangiz bilan. Ha, kelini birinchi o'zizga. Hozir mehmonda. Daraxt o'tirib. Meni keling, aytib o'tira oling, o'tira oling. Tashlayvering, o'tira oling. Ichida tashlayvering. Ha, jonim bola. Dilshodjon. Baraka toping. Jonim bola, uzoqqa chiqmasang do'rona qayda. Irodani olmasang yanikilar qaynona qayda. Qani? Ha. Ha bola. Qani bola. Tez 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 tez. O'rgilar bolamdan shirin shakar bo'linglar. Qanda asal bo'linglar Xudoyo. O'zginasidan ko'payaveringlar. Ha jonim bolam. Ana bu jo'ralar sizlarga olib ketasizlar. Hay bola. Bu asal olib ketasizlar. Qani olib keling. Keling, yiroq olib keling. Do'st bo'lsang shu uchun yonimda tur deb. Ana shunday. Ushlang. Qani nechta o'g'il, nechta qiz dedim, chiqib ketdingiz-na? Futbol komanda dedim. Ko'rasizlar futbolni. Ha? Dilshodjonga Xudo futbol komanda bersin. Bir o'g'li yetti qizi bo'lsin. O'zidan ko'paysin. Qo'ynidan chiqib, qo'njiga kirsin. Aynalay bolamdan. O'g'li qizi bisyor bo'lsin. Qadamlari gulzor bo'lsin. Ye mana shunday yelib yugurib chopilay yursin nasib bo'lsa. Parvardigor yor bo'lsin, qo'llasin. Aynalay sizlardan. Xudo yor bo'lsin. Ichasida to'ydan keyin qo'lingizda tishlagan uchun arazlatsangiz, chappa qarasa sharbat beradi, shirin deb qo'yasiz. Qani? Ha, iching. Iching. Birinchi o'zingizdan. To'ydan keyin xafa qilmaymiz, ha? Ishonchon? Yana, yana, yana. Jup bo'lsin. Jup bo'lsin, ikki qo'l qo'y. Iching. Iching. Iching bola, iching. Ikkita iching, ikkita. Ha. O'sha kuyovga uzat, kuyov jo'ralarga uzat. Mana shunday iching. Ha. Kuyov jo'ralarga uzat, kuyov jo'ralarga. Yana sabr qilaylik bir bola qo'yib. Ayla, shular. Man sherman mana Yo'q, hozir mana yarim soatga o'tdi. Jonim bolam, aynalay sizlardan. Aynalay sizlardan. Mana ichinglar, o'ringlar. Olinglar qani, bajaramizlar, olinglar. Oli kelayotgan, unga to'xtab turing. Xudoyim. Bitta ich, bitta ich. Qaramasa mana bunday qaramayman. Nima? Mayli. O'qidim shod etaylik yor yor. Ular kichik o'tirgan duo qiling yor yor. Boradigan yo'l yor yor. Farzandlarim ichinda gulzorim yor yor. Oq qizini guldayin baxti yor yor sirbrishni beringlar. Buylar. Ya, mendan charchamaydi mana. Nima Bo'ylarni qolganini yo'qqa qilamiz. Bo'linglar, tez bo'linglar. Tez bo'linglar, tez tez. O'rtasiga moyda solganimiz qizimizni oldi, shu xonadonga mo'ylakina kirsin. O'zimizni o'g'limiz bo'lsin, jonimizga payvand bo'lsin deganda qilamiz. Ana shu barmog'ingiz bilan mo'ylakina qo'lni yeysizda bolam, keyin bolaga yedirasiz. Ha. Qani bolajonim? Ha. Aynalay bolamdan. Ana shuni. Yaxshilabgina. Yaxshilabgina. Kelinga bering. Bu yerda Kelinga bering. chiqadi. Ha. Bu yoqda chiqadi. Chimiliq tayinimiz Ha. Man senga telefon Kuyov bola, uzating jo'ralarga. Uzating. Bolasini. Sen to'xta. Ha. Bolam nima qilasiz? Sabr qiling, 10 minut sabr qiling. 10 minut. 10 minut sabr qiling, o'zim aytaman qarindoshlarga. Ha. Ilohi amin. Ilohi amin. Alhamdulillah rabbil alamin val oqibati lil muttaqin. Va salatu va salam ala rasulih Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajmain. Onajonim, irodam. Ana shu daqiqagacha, shu fursatgacha onangizga, shu xonadonga omonatimiz. Bugun qizdan ichidan saylab, shu qiz mani taqdirim bo'ladi deb tanlab kelgan. Endi Dilshodjonni ana shu izinlarda bo'lasiz bolam. Eshik haydab chiqqaningizda Dilshod aka, uyimga borib kelsam maylimi deb kelib kelib chiqamiz bocham. Bolam. Ana endi eshiklarini, ostonalarini baland tutasiz. Yo'qlarni yoshiring, borlarni oshiring. Boshingizga toji davlat qilibgina asrang bolajonim. Dilshodjon, bu qizimiz sizga topshirdik bolam. Ko'zlar ko'zingiz bo'lsin. Aytar so'zingiz bo'lsin. Joningizga payvand bo'lsin bolajonim. O'ri nomusiz bo'lsin iloyim. Asrang, avalan yomon ko'zdan, yomonlardan asrang bolajonim. O'g'il qizlarni berib bag'ringiz bitirsin bolasin. Kuyov jo'ralasizlarni ham kasb ko'zga topkazga barakot. Olinglar, oldirmanglar, teringlar, to'kilmanglar. Hamisha sog' bo'lib, Dilshodjon yaxshi kuniga sherik bo'lib, shohid bo'lib yurish nasib aylasin. Jonim xudojonim, sizlarga kelin muborak bo'lsin. Sizlarga kuyov muborak bo'lsin. Muborak o'zi amri xayr, muborak shodkom, shirinkom. Qo'shapar ayolband ser davlat ser farzand bo'lib. Bu duo qilamiz, bir yil o'tmay alla bolam deb oshirsin, toshirsin. Oyjon ilohim bu yil shu vaqtlarga chaqaloq to'ylarga, beshik to'ylar bilan, qudalar bilan birgalikda hammamizni ilohim shoshirsin. Allohu akbar. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Mana, sizlarniki, ushlang. Lo'lani uzatinglar, lo'lasini uzatinglar. Keling, Dilshodjon. Mana. Dilshodjon bilan keling. Hozirgina Hasan Husan balam xudoyo. Ajrasdan ko'paysin iloyim. Ha, ha. Ket. Ikkita piyolani olib keting, unday qilmang, ikkovini olib keting. Ha? Chimiliqdan chiqqisi kelmaydi, bolamni. Qo'yingini beraymi, chapini beraymi? Ikkovini ham. Olaladimi? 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 Ololmaydi. Iloyim. Hasanjonim desin, Husanjonim desin, Fotimajonim, Zuhrajonim desin, bo'ynimdagi marjonim desin, o'lchab-o'lchab umrini Xudo bersin, balasini ko'rsin deb. Oboringlar xolajon, o'yjonim, chiroyli qilib naqshing ko'rtirib beshik. Yotib nabiram katta bo'lsin deb. Dilshodjon, yoningizda irodada yoringiz bo'lsin. O'yingizda o'g'lingiz bo'lsin, chapingizda qizingiz bo'lsin. Qadamingiz gulzor, o'g'li qizingiz bisyor. Hamisha to'yi to'yxona, yana ilohim chaqaloq to'ylar bilan Alloh quvvatirsin. Alloh muborak bo'lsin. Iroda uyimga ketdim degan bizlarni quchoqlab yurasiz. Hamma. Uyga borguncha. Uyga borguncha. Ana shuni. Qani bitta. Bir. Kelinlar. Ha, qarang. Kelin. Iroda. Deb, yor yoram ot bo'yladim deb uyda kelin yig'laydi yo yot bo'ldim deb. Muborak bo'lsin. Hammalaringizga salom, kelin salom, ilohim qo'shaqir bo'lsin. Borgan yeri muborak bo'lsin, makonlari muborak bo'lsin. Ketdik bo'lam. Jonim bo'lam, kel. Mana tog'ajon, bitta tog'a yetti otani o'rni bosarkan. Ana buni qo'liga berasiz. Borgan yeringga nasibang ulug' bo'lsin. Deb keladi. Qani, bering tog'a. Jonini oyog'i ko'taring. Eng tizzasi ko'taring. Xudo yo'liga rozi bo'ling, tog'asi roziman yerga soling. Bergan non tuzga rozi bo'ling. Degan mehnatlaringizga ham rozi bo'ling. Roziman deng. Peshonasidan o'ping yana. Ha, ilam qo'sha bo'ling. Yig'lamaymiz. Qani Irodajon? Irodajon, o'rgilay bola. Qizining kuni, joni, keling. Amon bo'lsin shu qizingizni katta joni. Keling o'ping. Orqasidan toshlar o'ting ey kayvoni. Erkak qiziz kelin bo'lib ketib borar. Qiz bola palaxmon toshi deydilar. Sevinchdan ko'zdagi yoshi deydilar. Amon bo'lsin. Amon bo'lsin, qayerga borsa boshi deydilar. Qani yig'lamang. Iloyo amin. Xo'sh bor endi jonim qizim. Rahmonga topshirdik sana. Qo'llasin olam sarvari Subhonga topshirdik sana. 18 ming olam shohi sultonga topshirdik sana. Ul Abu Bakr Umar Usmonga topshirdik sana. Nasihatim eshit qizim, ko'nglim buzma jonim qizim. Sen endi bu uyga mehmon, egangga topshirdik sana. Baxtini bersin, taxtini bersin. Borgan yeriga kelinmas qiz bo'lib borsin. Joniga payvand bo'lsin. Toshdagina botsin, suvdagina singilsin. Qaynonasini xizmatida bo'lsin, erginasini vaziri bo'lsin. Qudachilik, ming yilchilik shu qizimga tarbiya qilganlarga, yetmaganlarga, yeng bo'lganlarga, bugun bel bog'lab, kamar bog'labgina xizmat qilgan hammangizga rahmat. Alloh rozi bo'lsin, Xudo rozi bo'lsin, arvohlar shod bo'lsin. Nasib bo'lsa bu yil orqasidan beshiklar aytaylik. Allohu akbar. Hammamiz aynalay baramdan. Bo'yniga xolajon. Ketdik. Sanjar, sen ile ko'rsin. Qanday chiroyli baxtli beribdi. Nimaga yig'laydi? Qani ketdi? Qani ketdi? Qo'ying yo'qlar. Qo'ying yo'qlar. Xayrlashing, hozir bo'lamiz bitta. Moira. Yapani o'chmasa, sham o'chmasa. Moira, o'lib sham. Sancha. Men shuncha Hamma yaxshi. Rahmat, rahmat. Temur. Thank you. Sultan moy bilan Ha, tez olib kelsinlar ekanlar. Voy, onajonimiz qanday? Cho'qiring onasi. Onajon cho'qiring. O'zim bolamlar, Xudoyo. Shundagina bachalarimdan. Mayli, mayli. Mana hozir 5 minutda. Yo'q, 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 Man yorimni avorasi. Ya shundagina kuyov ishidan kelganda, shu qizim kuyovni parvonasi. O'rgilay. Hazorsiman hazora. Xudoga qildim zora. Ey chashma hez, chashma hez. Hamsoya qo'yu girdi pesh degan nazardan, xasdan, nokasdan asrasin. Ana shuni. Mana kayvoni ber. Молодец. Kesalam. Salam kel, kelinglar. Kelinglar. Ana bo'ylar, ana endi ushladi, kel, ushlanglar. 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 Ushlasizlar, ushlanglar. Ushlanglar. Ha, ha, aynilar. Sizlar ham iloyim kelinlar, kuyovlar bo'ylar chiqadilar. Sizlarday o'g'li qizi bo'lsin, bo'ylaringizni chimildiqlarda ko'raylik iloyim. Ana shuni, ana shuni, ana shuni. Uzatvoring, mana. Mana, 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 mana. Mana, mana yana, mana yana, mana, mana. Mana yana, bittasini beramiz. Mana. Mana yana kim qoldi? Mana. Ketdik. Ana endi boringlar. Endi boringlar. Endi boringlar. Oyijon keling. Qani oyijon? O'g'il tug'ib kerilgan oyijon, kelin olib kelib suyungan oyijon. Shu kelinlarimiz, qizlarimiz kelin bo'lganda mana shu yerga bitta tomiri bo'lar ekan. Shu tomirni O'ngami, chapgami? Tirishib turar ekan. Chapga bo'lar ekan. Chapgami? O'shani yaxshilab bo'ysagan ezib yuboring. Bo'lmasa tomiri yo'q ekan deysiz o'ziga. Qani qo'lingizni irimiga. Qani bir ko'raylik. Irimiga, irimiga, irimiga. Qani, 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 qani. Qani, qaynonasi bir massaj qilsin, nima deysizlar? Yo'q ekan. Yo'q ekan, yo'q ekan. Qaytaring, bir shirin qilib beraman sizga. Ha, yo'q, men o'ldim, o'pay. Yo'q, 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 yo'q. Bitta oldi, keyin shirinida. Ana endi tomiri yo'q ekanmi? Yo'q, tomiri yo'q ekan. Yo'q bo'lsa kelin bo'ladi desangiz, labay oyijon deykanmi? Ha, deykan. Qani ayting, qani kelin bo'ladi, qani. Kelinmullajonim, qizim. Ha, bergilar, ana. Ana endi labay oyijon. Labay onajon. Ana kerak bo'lsa. Aynalar topshirdilar. Qozon tovoqni topshirdilar. Echki buzoqni topshirdilar, sirpa siroqni topshirdilar. Otasi o'pmagan, onasi o'pmagan, ana ayajonlar, xolajon, amajonlar o'pmagan. Alpomishlar, Dilshodjonni ham topshirdilar. Aynalar bolamlar kerak. Eri badavlat kerak bo'ling. Ana shu yerda ko'chalardan ko'payib keling oyijon. Oyijonisi, aynalar. Gapiraveradı, qilishtirmasin, mana hozir yana aytsam. Qaynona kelin ikkovlaringiz yo'q, tishiga qo'ymang. Tishiga ushlab turing. Tishiga ushlab turing. Ana shu. Ha. Qaynona ozdan bering, ozdan bering. Oy, qaynona bolamlarga ana shunday, ana shunday jonim bolam. Muborak bo'lsin. Kelini keldi uyiga. yursalar, egilib so'lani qo'ysinlar. Kelin kelin desinlar, jonim kelin desinlar. Oyijon kelin bo'ladi deganlarda, labbay oyijon desinlar. Kelin kelin desinlar, jonim kelin desinlar. Mana shu Dilshodjon eshikni to'ldirib kelganda, xush kelibsiz begim, sultonim desinlar. Kelin kelin desinlar, jonim kelin desinlar. To'yga xizmat qilganlar, ayajonlar, bibijonlar, qaynona, xolajon, ammajonlar. Sizlar eshikka kelganda qanaqa choy damlab beray? Ko'z choymi? Qara choymi? Bejonlarga iloy navot choymi? Deb xizmatlar desinlar. Kelin kelin desinlar. Jonim kelin desinlar. Iroda mikrofon. O'tiringga chaqiring. Ana shu mahallada shugina bamon kelin qizlar Dilshodjon bilan eshitdingizmi deganda hamma qarab keladigan oilani beki bo'linglar, bekasi bo'linglar, bag'ri butun bo'linglar, baxti butun bo'linglar. Eshitmadingizmi? Hasanjonim dedi, Husanjonim dedi, Fotimajonim dedi, Zuhrajonim dedi, bo'ynimdagi marjonim dedi. O'lchab o'lchab umrini Xudodan tilayman, bersin balasini yursin deb. Olib kelaylik, chiroyli qilib naqshinkor tilla beshik. Yotib balaginasi katta bo'lsin deb. Hammani havas keladigan oilani yori yoroni bo'lsin. Qadam bosib keldi, shu xonadonga tub qo'yib qadam falak bo'lsin. O'zginasidan ko'paysin. Aytgani alla bo'lsin. Iloyim o'rni qo'sh beshigi o'ttasi bo'lsin. Muqaddas chimildiqda qilingan duolar ijobat bo'lsin. Mana shu ro'zadaki manam to'y qilaman deganlar to'ylar qiling. Uy qilaman deganlar uylar qilsin. Befarzandlarga farzand bersin. O'g'li yo'q o'g'illik bo'lsin, qizi yo'q qizlik bo'lsin. Yangigina to'y qilganlarga besh to'ylar kelsin nasib bo'lsin, quvontirsin. Armiyaga ketganlar imtiyozlar bilan kelsin. Esga topshirganlar iloyimgina ballari yuqori kelib grant asosida kirsin. Yana iloyim quvontirib, oshirib, toshirib, eshitmadim demang, bu ish va Dilshodjon aka hammamizni shoshirib, tilla beshik to'ylariga quvontirib, aytib, eshikni to'ldirib muborak bo'lsin. Xush kelibsizlar hammalari, xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar hammalari, xush kelibsizlar. O'tiring deylar, o'tiring deylar, o'tiring deylar. Aytinglar, buyurun, aytinglar. Rahmat sizga, salomatgina bo'ling, kasb ko'zga baraka. Kelibsizlar hammalari. Mana qizim o'tirmanglar. Mana shu to'ylarim. Mana ko'raday o'g'lim sizniki bo'lsanglar, qo'sha bir bo'linglar. Xush kelinglar. Qadamingiz qutlug' bo'lsin iloyim. Serfarzand bo'linglar. Xush kelinglar. Xush kelibsizlar. O'tiring, o'tiring, Oy qadamingiz qutlug' bo'lsin, shu xonadonga yaxshi kunlarni olib kelgan bo'lsin. Qo'sha qaranglar, baxtli bo'linglar. Alloh sizlarga o'g'ilmi, qizmi farzand nima qilsin, beshik to'ylariga ham hammamizga yetkazsin. Qurilgan oilani poydevori mustahkam bo'lsin. Sog' bo'linglar, qo'sha qaranglar. Avval oxir qaynotasi, ham do'sti, ham rahbari, ham ustozi, ham piri. Qabul eling qaynotalar. Sizga Amin, sizga topshirdik. Muborak bo'lsin. Xush keldingiz. Estafeta. Xush kelibsiz kelin. Ha, xush kelibsiz. Qadamingiz qutlug' bo'lsin. Dadajon deb xizmatingizda bo'lsinlar ilohim. Salomatgina bo'linglar, Xudo hammangiz murodingizni bersin. Aytinglar, ayajonlar, yangabiylar aytinglar. Xush kelibsiz kelinjon. Shu uylar sizniki. Shunday chiroylikgina jiyanim ham sizniki. Har doimgina kulibgina chiqsangiz kelganimizga bir piyolagina choy damlab bersangiz biza xursand. Uzoqdan charchab kelaman. Qurilib. Sizlar choylar bersinlar. Ha, shunday bo'ling. Qo'sha qaring, ayolbon bo'ling. O'zingizdan ko'paying. Xush kelibsizlar hammalar. Uzoq yo'ldan uzalib keldingiz, yaqin yo'ldan egilib keldingiz, xolajon, oling navo choylar ichinglar xizmatingizda bo'lsin. Ha, iloyim. Salomat bo'ling, Xudo murodini bersin. Hammani murodini bersin. Oyijon, qaynonalari keling opamajon. Keling o'rgilaysiz. Kelibsizlar xudojonlar, har qadam qo'yibsizlar diydamga, guldan garoli qilsa toji sarimga. Xush kelibsizlar. Mana shu kelin poshsho kelgan joyingizdan baxt toping. Allohim qurgan oilangiz mustahkam bo'lsin poydevori. Hamisha sizdan xursand kunlaringizga sherik bo'lib quvonib yuraylik. Xush kelibsiz Zaynab. Salomat Xush kelibsizlar xudojon. Xushvaqt bo'linglar, Xudoyo. Yig'ib qilib kelgan. Seplar yig'ib kelolmagan. O'zlari bir farishta. Salomjoni farishta. Qabul aylang. Qaynonajonlar, oyijonlar sizga bir salom o'rgilay. Mana bitta apajonim bor ekan, bir salom. Qadamlaringiz qutlug' bo'lsin iloyim. Keng uyda kelinchagi bo'lib yuring, arqa o'rlaringiz iloyim. Farzanddan bo'lsin. Baxtli bo'linglar iloyimgina. El ishlarni hurmat izzatini qilib, hurmat izzatiga sazovor bo'lib yuring. Xush keldingizlar, hurmatli qiladigan bo'lsinlar. Siz keldingiz, ertaklarni to'ydim, qizim. Jonim tinib, orom to'nin kiydim, qizim. Hech kimni emas, sizni sizlab sevdim, qizim. Kelin qizim, atari gulday gulim qizim. Qiyg'och qovushi qalam bilan chizilmagan. Uni ko'zida hech bir ko'zlar suzilmagan. Qarang, kulgishlari a'lo turar ming tillodan. Kelin qizim, ostonamni chaman qilgan gulim qizim. Boshiga qarang, zar do'ppisi tillolanar. Egniga qarang, zar libosi jilolanar. Iforlariga to'lib ketdi ostonalar. Ostonamni chaman qilgan gulim qizim. Joningizga bayram bo'lsin. Iloyim, ko'zingizga nur bo'lsin, dilingizga quvvat bo'lsin. Kelinmurod desangiz, labay oyijonning xizmatini qilsin. Qudachilik ming yilchilik bo'lsin. Tilimiz tilimizga bog'lansin, dilimiz dilimizga bog'lansin. Bu ish vaqt muborak bo'lsin deb nabira to'ylarga keladi. Tosh oynaga qaragan, gajaklarini taragan, idish tovoqlar egasiga keldi deb quvongan. Qabul aylang, qaynopalarim. Sizga ham bir salom, kelin salom. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz, kelinjonim, xush kelibsiz. Ko'zimiz qorasiga asraymiz sizni. Xush kelibsiz. O'zim shuncha to'ylar qiling. Aynilar. Hamma keldi dedilar, hamma keldi dedilar. To'ydan xabar dedilar. Yo'q, nabiradan ham xabar dedilar. Nasib bo'lsa. Qabul aylang, amma beylar. Sizlarga ham bir salom. Muborak bo'lsin deb. Baxtli bo'ling, Dilshodjon. Doim baxt olib kelyapti xonadan. Yuzlari oyday, so'zlari moyday, qarang, qoshi ko'zi tilakday, har bir so'zi elakday. Savchi xolaga, o'rtaga turgan savchi xola, qabul aylang. Sizga ham bir salom, kelin salom, aylanay bolamlar. Iloyim. Kelganimizga cho'qlabgina o'rnimizdan chiqing. Issiqqina choy damlab bersangiz. Xush kelibsiz. Choy, choy, choy deydi. Bunday demak, choy. Subhanalloh. Odamlarga apa bitta yo'q. Voy voy. Kelganlari yarashgan. Hamma sizga qarashgan. Qabul aylang. Ayajon, sizga ham bir salom, kelin salom. Muborak bo'lsin. Salomat bo'ling. Hamma choy. Senga aytaman-da, choy. O'tiringlar, o'tiring. O'tiringlar, ilohi omin. Ilohi omin. Subhanalloh valhamdulillah. Va la ilaha illalloh vallohu akbar va la havla va la quvvata illa billahil aliyyil azim. Pok Parvardigoro. Bugun palloqa olamana sujnay bizaga hammamizga to'ylarni yetkazibsan. Ko'rsatgan kuningga shukrona, diydorlashtirganingga shukrona. Rishtamizni yana bir karra bog'lab, eli xish emas, ana shunday quda anda emas, yoru birodar qilib, og'ayni qilib bog'lab qo'yganingga shukrona. Ikki balamizni Xudo bugun to'yini nasib etibsan. Yuragi yuragiga, tili tiliga, dili diliga bog'lansin. Qadamlari iloyim qutlug' nasibasi ulug' bo'lsin. Dilshodjonimiz shu qizimizni boshiga toji davlat bo'lsin. Eshikda to'ldiribgina balam oy borib, amon kelib ishlab yurganda, shu qizim iloyim yo'g'ini yoshirib, borini oshirib, shu xonadonni iloyim ko'klaga ko'tarib, hammani havas keladigan oilani ana shu maqtab, Allohim, Parvardigor qo'llab ana shu xonadonga tub qo'yib, palak yozib, o'zidan ko'payib, nasib bo'lsa, ko'karib, ko'payib, hammamizga shularni baxtli bo'lgan kunlarni ko'rish nasib aylasin. Sizni bizday piri badavlat bo'lsin, nabiralik bo'lsin, ayiralik bo'lsin. Alloh yor bo'lsin. Shu muqaddas chimildiqqa ham omin deb qo'l ochganlar, hammani Xudo murodini berib, g'oyiblardan ato etib, yana to'ylar to'ylarga ulashib, yana bir marta opam nomiga yana kenjaga kelin salomlar nasib etsin. Alloh. Salomatlik.